xohlagan edik. 35, 40 yoshli. Juda ko'p gapiraman, mana sizlarga yoqmaydi shu gap. Qizlarga yoqmaydi, men bilaman. Biz 22-24 yashar bo'lganimiz aybimizmi degandek qilib qarab turishadi. To'g'ri, sizlar aqllisizlar, lekin hayotiy tajriba sizlarda kamroqda. Hali bir ikkita savollar tushib qolsa, o'shanda aytaman. Maqsudjon Muxtorov. Maqsudjon Muxtorov, koreys tili o'qituvchisi, tarjimon, Farg'ona Furqat tumanidan. Xo'sh. Ekranga qarashingizga to'g'ri kelar ekan bu savolni topish uchun ekranga qarang. Aha. 19-asrda xalqaro markalarda Koreya S harfi bilan, ya'ni inglizcha C bo'lib boshlanar ekan, chop etilar ekan. Ammo 1910-yilda u Yaponiya mustamlakasiga aylangach negadir C emas, K ko'rinishda yozilishi amalga kira boshlagan. Buni yaponlar xohlagan ekan. Diqqat, savol. Yaponlarga nega Koreyani inglizcha C ko'rinishda yozilishi yoqmagan? Vaqt ketdi. Qareylar, Yaponiya mustamlakasi bo'lgandan keyin alfabetda yozilishda ham, masalan, C harfi yapondan oldin bo'lib qolmasligi kerak. Yaponiyada oldin bo'lib ketadi, tepada turadi C harfi. A, K harfi oldin. Pastda bo'lishini xohlagan yaponlar, shuning uchun K harfi o'zidan balandga chiqib ketmasligi xullas. Alfabet o'zgarganda, masalan, olimpiadalarda bo'ladi, alfabet bo'yicha e'lon qilinadi, Japon bo'ladi. Xo'p, shunda qareylar, alfabet bo'yicha e'lon qilinganda, bundan yuqori bo'lib ketmasligi uchun 1910-yilda deb aytildi. Demak, Yaponiya mustamlakasi bo'lgan paytida bo'yicha oldinma ketin kelish asosiy sabab bo'lgan. Bundan boshqa variant bo'lishi mumkinmi? Boshqa narsa o'ylab ko'raylik, может быть. Qanaqadir tarix. Xo'p, yana ko'rinishi nima uchun berildi? Biror narsa yo'qmi? Si hamda key harflari. Asosiy farqi, birinchi rosta si keladi, keyin key. Bundan tashqari nima bo'lishi mumkin yana? Ingliz alfabeti. Yapon alfabeti yozilsa, anaqa bo'lib qolmaydi, tezkor. Masalan, asosan xalqaro bo'lsa, ingliz alfbosida yuqori bo'lib ketmasligini oldini olish uchun. Tushunarli. Yaxshi, yaxshi. Nodir o'zingiz berasiz.